Salom berdik, qadirli do'stlar. Sizlar bilan Komiljon va siz Avto Texno kanaldasiz. Unda biz boshladik. Bugun bizlar bajaradigan ishimiz videolarni orqaga qaytarish yoxud programma yordamida fokus bajarish. Bizlar fokus bajarishimiz uchun bizlarga reverse programmamiz kerak bo'ladi. Bu reverse programmamizni o'zimning Telegram kanalimdan yuklab olishingiz mumkin. Pastida ssilkasini, video opisaniyasida ssilkasini qoldiraman. Shunday Telegramga kirasiz. Avval Telegramga kirganingizdan keyin plus messenger yo Telegramga yo har xil ularga kirsangiz agar mana Avto Texno kanaliga podpiska bo'lsasiz. Va shu Avto Texnodan xohlagan programmangiz, ana shu videolarimizga taalluqli programmamiz va kompyuterga tegishli programmalar va kompyuterning fonlari va ma'lumotlar bo'ladi bu yerda. Mana qanday rasmlar, o'zingizning telefoninglar uchun fon va foydali narsalarni olishingiz mumkin. Ana shu yerdan yuklab olasiz reverse programmamizni. Yo Google Play, yo Android programmamizdan ham yuklab olishingiz mumkin. Bizlar reverse programmamizga kiramiz mana. Reverse programmamizga kirganimizdan keyin bizlarga registratsiya va ko'p narsalarni so'raysiz va o'zingiz shu registratsiyalardan o'tib olasiz. Osongina registratsiya bo'ladi. Yoshingizni so'raydi va fayllarga ruxsat berasiz. Va hozir biz galereyaga kiramiz. Bu galereyada mana bu videoni ko'rsataman sizlarga. Mana bu yerga dorini, oddiy dorini pastga tashlaganman va shu videoyimizni reverse yordamida orqaga qaytarib xuddi fokusdek ko'rsatamiz. Bu o'zining qo'shiq va qo'shiqlar ham beradi. O'zining ovozlar xuddi fokusdek bo'lganidek ovoz ham beradi. Mana videoga kiramiz. Va bu yerga startni bosamiz. Mana bu nuqta narsasi yoniq turishi kerak va mana bu orqaga qaytarish ham yoniq turishi kerak. Hozir keyin bizlar start reverserni bosamiz va qisqa daqiqalar ichida reversimiz tayyor bo'ladi. Va bu yerdan o'zingiz ham shunday qilib magisni o'rniga o'zingizning ismingizni shunday qilib revers qilishingiz mumkin. Mana reversimiz ham tayyor. Bu yerga o'ziga ham muzika qo'yib beradi. Ko'rgan bo'lsangiz, mana eshitdingizmi? Va ovozlaringizni chappa holatda aytadi. Xuddi fokusdek, to'g'rimi? Ana shu videoyimiz yoqqan bo'lsa, sizga ham bitta like va podpiska tugmasini bosib qo'ying. Xayr, sog' omon bo'ling.